Hamma yo'q ishlarini qilib, tablogacha ishlarini qilib, yangi reduktor qo'yib beradi. Qancha vaqtga? Bir kunda. Bir kunda bo'ladimi shu? Ha, sizniki bir kunda bo'ladi. Boshqaniki bo'lmaydi. Buni 330 talikchilar, Mirzohid aka, so'raganlar bor. Bu degan uka kompot siylar. So'raganlar bor, biz qani qanday bo'layotgan bir Kubali. Ha, Kremlga haydaydi. Mana. Qani, qarang, qani, yuzingizni ham tushirib qo'yaylik. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum Usta aka, yaxshimisiz, salomatmisiz? Rahmat, Xudoga shukur. Tinchmisiz? Mana ayting, qani, bu 65 talik to'rtta. 65 ta to'rtta, to'rtta, ikkita 150 talik, ikkita 120 talik, axir 150 200 aralash. Litrga hisoblasam, точно 1500 litr. Aha, kubga? Kubga 300 kuba. 300 kuba. 330 talikka. Ha, yaxshi. Volvo bering.